Assalomu alaykum, arzon bozor obunachilari. Uch dona qo'ylarimiz keldi, arashan sovliqlarimiz. Kimga nechta kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bulardan yoshlari 4 tish, 6 tish, 8 tish, 2 tishi ham bor ichida. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Holatiga qarab kelishtirib beraveramiz. Telefon qilaverasizlar. Holatiga qarab kelishtirib narxlarini beramiz. Keyin bular vodiy bo'ylab доставка lari mutlaq tekin. Bitta olasizlarmi, 10 ta olasizlarmi? Kelishtirib, pullarni kelishtirib olib borib beramiz. Onlayn savdolar ham bo'ladi. Behijolat telefon qilaverasizlar. Shu nomerda WhatsApp, Telegram, Instagram hamma yo'g'i bor. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib qilib beraveramiz narxlarini. Zotga keyin qo'chqorlar ham bor ekan. Zotga qo'chqor olaman deganlarga ham telefon raqamlarini qo'yib ketaman, telefon qilaverasizlar.